Bemalol mashhur bo'ldingiz, keyinchi? 1 milliard подписчиг ing bor, keyinchi? Eslaringdan chiqarmanglar, har bir daqiqalaring uchun TikTok, Instagram, YouTube, xohlagan tarmoqdagi har bir sekundlaring uchun, har bir qilgan ishlaring uchun albatta javob berasizlar. Bu dunyo sinov dunyo. Har bir salomning aligi bor. U alikni Alloh taolo qiyomatda oladi. Eslaringdan chiqarmanglar. Men yaxshilik qilib yuribman, men shunchaki qilgan ishing uchun ham javob berasan. Payg'ambar alayhisalom aytdilar, kim Allohga va oxiratga iymon keltirgan bo'lsa, yo yaxshi gap gapirsin, yo jim o'tirsin, yo yaxshi ish qilsin, yo jim o'tirsin, dedi. Men sizlarni yomon ko'rishdan, men birortalaringni tanimayman. Ishoninglar, lekin men ishonaman. Ishoninglar sizlar ham, sizlar Alloh taologa bir qadam bossalaring, Alloh taolo sizlarga 10 qadam bosadi. Sizlar yurib borsalaring, Alloh taolo yugurib keladi. Sizlar yugurib borsalaring, atroflaringni o'rab, bu mana bu dunyoviy lazzat bor-ku, bu o'tkinchi, bu tugaydi. Ruhlaring kasal-ku, tiktokkerlar, xafa bo'lmanglar. Hurmatli vaynchilar, hammasi emas, o'sha fahshni mashhur. Savol, mashhur bo'ldingiz, keyinchi? 1 milliard подписчиг ing bor, keyinchi? Nima qilyapsan? Shuning uchun men o'ylayman, inshaalloh yaqin fursatda bizni gapimizni do'stona qabul qilib, bu gapni men efir uchun gapirish kerak ekan deb emas. Sizlarga jonim musulmon, musulmonga birodardir. Agar musulmon bir tanaga o'xshaydi. Agar tananing oyog'i og'risa, bosh ham bedor bo'ladi. Biz bir tanamiz, bir tananing a'zolarimiz. Agar Allohga va rasuliga iymon keltirgan bo'lsalaring, bugundan, hozirdanoq tavba qilinglar, fahsh ishni to'xtatinglar qilishni. Gap aytishmanglar, talashmanglar.